Mana. Salom degan dedi. Ama aka qanday istigan? Ya yo'q. 89-yilda ishlab chiqarilgan mana. 2000-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar mana sprinter jihozlariga. Qo'sh balovli sprinter. Doimiy bosh og'riqlari, reumatizmni davolashda immunitetni oshirib berish va ko'rishni tiklash, butun organizmni восстановление qilib beradigan Alhadiya mahsulotlaridan xarid qilishingiz mumkin. Soch soqolini o'stirish uchun minoksidil mahsulotlari 5-10-15%gacha, me'da qurtlaridan 100%ga xalos bo'lish uchun semirtirish mahsulotlari va sport pitaniyalarini xarid qilishingiz mumkin va o'zingizga kerakli bo'lgan joynamoz, taspe, misvoz, zamzam suv, atir, barcha mahsulotlarni xarid qilishingiz mumkin. 89-yilda ishlab chiqarilgan ekanlar mana. Qo'sh balovli mer so'raganlarimizga, tayyor metallari bor 208 da ekanlar mana. 89 ekanlar mana. Mers minivan degan akalarimizga mana. Mers 92-yilda ishlab chiqarilgan. Mers ishqozlarga срочно sotiladi. Dehqon akamiz mana. O'zi bu yoqda mana. Xo'p, hurmatli obunachilar, Qo'qon mashina bozoridamiz. Gurzovoy texnikalardan so'ragan insonlar bo'lsa, mana avtobus, zil so'ragan akalarimiz chiqib qolyapti. Mers, qo'sh balonli gigant merslar. Undan tashqari, yo gazel chiqmadi yo'qmi? Yo'q ekan gazel akalar. Bor narsani gapiramiz. Iloj boricha ko'ringlar, sizlarga arzonroqlardan ko'rsatib o'tkazish harakatida bo'lyapman. Like bosib, kanalga obuna olib qo'yamiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar. Assalomu alaykum musofirdagi qadrdonlar, sizlar musofirda bo'lib turib, ota-onangiz yoki yaqin insonlaringizni tug'ilgan kun yoki bayramlarda qanday sovg'a bersam ekan yoki qay tarzda tabriklasam ekan deb o'ylab tursizmi? Unday bo'lsa, sizlar bizning xizmatimizdan foydalaning. Ota-onangiz va yaqin insonlaringizga sizlarning nomingizdan noodatiy bo'lgan sovg'alarimizni birgalikda borib, chiroyli qilib qo'shiqlar, she'rlar bilan, tilaklar bilan birgalikda sovg'alarni topshirib, ko'ngillarni olib xursand qilib kelamiz. Bizning xizmatdan foydalanish uchun mana shu ekrandagi nomerlarga murojaat qiling. Hoziroq buyurtma bering, shoshiling. 2014 akalar. Срочно sotiladi. Dehqon akamiz mana. O'zi bu yoqda mana. Rasxodsiz mashina. Faqat moyka qilinmagan, ishlab turgan holatda chiqyapti mashina. Ozgina pardoz qilsangiz, mashina tiniq holatga keladi. 2014-yilda ishlab chiqarilgan. 15mi bu? 15. Ha, yili 15 ekan akalar, 14 bu. Dehqonsiz-da endi baribir, ha. Agar siz bozorda o'zingiz ishlab yoki bozorga mashina olib sotib yurganingizda, metlarni sal turlab olib chiqardingiz-da bu shilingan joylarini. Ha. 2 metrligidanmi bu? 2 metr. 2 metrligidan, bort 2 metr akalar. Chexollari mana ko'rinishlar. Qancha yurgan bu? 327000. 327000 yurgan. Kraskasi? Kraska eshta petno bor. Ye? Ha, shunaqmi? Nima u? Kesaganda. Yo'lda ekanda ichida qoladim. Ta yaxshi chexol qilib olsak, ha? Bo'ldi ekanda. Tenka ruxsati bor. Tenka bor. 2 tonna bosib, 1.5 tonna bosasiz. Risol bitta qo'shtirib olasizlar akalar, bosib olasizlar keyin. O'zingizni mo'jalingizga qarab bosilaveradi. Mashina kalta yemagan, ha? Endi kraskasi ko'chada bari bortik iloji yo'q, chunki yuklaganingizdan kishilinadi, tilinadi. Shunaqa narsalar bo'ladi. Motor rasxod yo'qmi? Yo'q, motor. Hadoy qilmaydim olgandan keyin. 2 oy bo'ldi motor qilgan. Ha, 2 oy bo'ldi motor qilinganiga. Zadimostdan ovoz chiqmaydi, ha? Yo'q, zadimostdan jim. Zadimuslar jim ekan akalar mana. Zadimuslar jim akalar. Nech pul bu? 7.5 ming dollardan tushib beramiz. Nech pul qilishdi bozorda? Bozor 6800 qilishdi. 6800 dollar narx qilishdi. Yergingiz yo'q. Chipcha qo'shib sotasiz. Bir 150 bilan bitami? Telefon qilishaversin, gaplashamiz. Telefon qilishaversin, kelishasiz. Bemalol gaplashasiz. Telefon nomeringiz? 97lik. 236. 18. 58 raqamiga qo'ng'iroq qilaversizlar. Metanda qancha yuradi? Metanda 250. 250 km bemalol yuradi. Nechtalik u? 100talik. Ha, 100talik. 250 km yuradi. Motor deb 2 oy bo'lib tiqib qo'yganiga kela. Tentga ruxsat bor, tent taqib yursangiz ham bo'ladi. Mashina qayerdaki? Bog'dodniki. Bog'dodni mashinasi akalar. Xo'p aka, bozorga bo'lsin. 92-yilda ishlab chiqarilgan. Mers ishqozlarga 307 da akalar. Motori 601. Yakka balon. Rol gidravlika. Qani? Rol gidravlika.
Metan stonovka bo'lgan. Nechtalik metan aka? 2 ta tarpida 50 talik. 2 ta tarpida 50 talik, ha? Qancha yuradi endi unda? Qancha yuradi? 200 dan oshib yuradi. 200 dan oshib yuradi. Balonlar yaxshi ekan, yangi qo'ygansizmi? 4 ta yangi balon. 4 ta yangi balon. Yangi akkumulyator. Bu 50 talikdanmi? Ha. 2 ta, u yoqda bitta, bu yoqda bitta. Uzunligi qancha bordi? 3.60 akalar. 3.60 konteyner bord i konteyner pol. Qo'shimchasiga duga i orqani nimasi bu yoqda ekan? Qo'yib beramiz ha uni. Shuniki prosta tagi yechib qo'yilgan ha. Bo'ldi. Faqat yechib qo'yilgan ekan xolos. Ichkarisini ham ko'rsatib qo'yaylik aka. Tushib turasiz-da, brat. Tentga ruxsat bormi unda? Tentga ruxsat bor. Polilar mana, yap yangi chixol. Endi tiniq qilib olib chiqilgan. Rolla gidrolik akalar. Yuk bord tent. Bo'ldi. Yuk bord tent bosilgan. Shuna deb yozilgan, ha? Ha, metaniga ham ruxsati bor ekan akalar. Metanga ham ruxsat bor ekanlar. Bu aka. Xohlagan odamga bundan tashqari yana 2 ta qo'sh balon ham bor. Xohlasa qo'sh balonlari ham bor. Telefon qilsa ularni ham tashlab ko'rsatib berasiz, ha? Qo'sh balonlari endi chiqadi, halqa marqa chiqaveradi. 2 ta qo'sh balon bor. Bo'ldi akalar, yana qo'shimchasi 2 ta qo'sh balonlisi ham bor ekan, xuddi shuni. Uje tayyor bo'lib qoldi, uni ham ko'rishlaring mumkin. Nech pul? 8,5 ming dollar kami bor. Qancha qilishdi aka bozor? 7,5 ming. 7,5 ming dollar narx qilishdi, bergingiz yo'q. Yo'q. Qo'shilsa sotasiz. 7,5 ga qo'shilsa sotasizmi? Yo'q. Ha, qo'shilsa sotasiz. O'sha 7,5 ga qo'shilsa sotasiz, ha? Telefon nomeringiz? 99 lik 406 6701. 6701. Hamma kamchiligini to'g'rilagansiz buni, ha? Bo'lni 0 dan yangi bo'ldi. Bo'ldi, akalar, mana terilgan-a bu endi, shunaqa. Qayta jihozda o'tgan, как положено. Расходсыз машина akalar. Qayerdagi edi bu? Yapandi. Yapandi mashinasi mana. Ishqboz akalarimiz bo'lsa qo'ng'iroq qilaverasizlar mana. Qiziq bo'lsa, yakka balon. 2 tonna 2,5 tonna? 2 tonna 2,5 tonna ko'taradi. 3 tonna 3,5 tonna? Aniqmi? 3 tonna mana akalar, 3,5 tonna ko'taradi deyapti. Tentga ruxsati bor-a buni? Yuk bord tent ekan akalar. Qiziq bo'lsa qo'ng'iroq qilinglar. Afsona TV'dan ko'rdim desalaring, aytilgan narxidan tushib beradi akalar. Hammaga omad. 89 akalar mana. Mers minivan degan akalarimizga mana Mers yakka balon i furgonlisi. Shunaqami aka? Necha motor? 602 motor. 602 motor. Gaz. Gaz metan o'rnashgan. Mana ko'rinishlar. Polni kraskavod tayyorlangan aka. Chixollar kiydirilgan mana. Polilari bor. Rol. I tepalarida joylari ham bor mana qo'shimchasiga. Kolonkalari, magnitofonlari. 470 ming yurgan o'sha petda. Gurzovoy bu. Nechtali metan aka? Bitta. Yo'q, 2 ta 50 talikdan. Ha, 50 talikdan 2 ta balon bor ekan, 100 talik obshe. Resurrasa qo'shtirib yuboribsiz-ku, ha? Nech tonna masalan? Yukka tayyor. Mana akalar, rezinkalar qo'yib qo'yilibdi. Voy, ichkarilar laminat. Tepalariga ham kolonka qo'yib yuboribsiz, aka? Ha, ulasa yetadi. Ha. Mol pol tashlasangiz ham qo'shiq eshitib ketaveraganda. I persip ham totsa bo'ladi. Ishlaydi. To'k kelgan aka? Ha, kelgan. Stopga, orqa chiroqqa to'k kelgan ekan. Balon rasxod yo'q akalar. Balon qilmaysiz. Mashinani tashqi ko'rinishi ham chiroyli. Endi kelasiz, ko'rasiz, ustingizni olib kelib, meni ko'rsangiz, yo'qsa pul sanaverasiz akalar mana. Mashina turibdi. Sotilib ketib qolishi ham mumkin bugun bozor. He, qiyma kabob deymi? da akalar mana. Men armon insonlar bo'lsa qo'ng'iroq qilasizlar. Nechi bo'l aka? 7000. 7000 dollar kami bor. Qancha qilishdi? 6200. 6200 dollar narx qilishgan, bergingiz yo'q. 6200 ga qo'shilsa sotasiz, ha? Chip-chetmay qolsa kutib berasizmi? Yo'q. Faqat naqd pulgami? Ha, hoja aka kutib beryapti-ku, siz nima kutib berolmaysiz?
Jipchi endi baribir bozorda nima bo'ladi? Kelishilgan holatda kutib berasiz-da endi. Menda masalan hozir 3000 pulim bo'lsa yoki 4000 pulim bo'lsa, chasi bir oydan keyin bo'lib qolishi mumkin. Bunaqa muddatlarga kelishasiz-da, bo'laveradi. Telefon nomer. 97lik 555 44 97 raqamga qo'ng'iroq qilishingiz kerak. Kelishilgan holatda sotamiz aka. Qayerdaki? Bu ham yaypan aka. Xo'p. Sotildimi aka? Qaytdimi? Necha puldan qaytdi? Ha. 89-yilda ishlab chiqarilgan ekan mana. Qo'sh balonli mer so'ragan ekanlarimizga. Tayyor metallari bor 208 da ekan mana. Qani ochinchi aka mana? Mana. Qo'sh balon qayta jo'xasmi aka? Qayta jo'xos. Metan so'nibdi bo'lgan. Nechtalik metan aka? 8 Polilari, chexollari, magnitofonlari bor akalar. Shu mizalasa bo'lgan ekan. Shu mizalasa bo'lgan ekan. Uzunligi qancha buni port uzunligi? 4 metr. Bu nimaga terilgan aka bu? Otayol. Otayol. Ramaga terilgan-a? Otayol ramaga terilgan ekan kelaman. Ko'taraver ekan-da bemalol aka, bo'lmasa qancha bo'lsa. Ichkarlari ham konteyner. Mana taglari yasalgan tiniq. Taglarini ko'rishlaring mumkin. Nech pul aka bu? 10000? 10000 dollar ekan aka mana. Kami bor. Qancha qilishdi aka buni? 9000? Bermadingiz-a 9000 ga? 9000 ga bermadingizmi aka? Motor qanaqa bo'lgan? 601? 601. Hop, qayerdaki? 300. 300 ga nech tonna oladi? 4 tonna, 4.5 tonna. 4 tonna, 4.5 tonna. Ko'taraveraman minimalni-a. Resol shunga moslangan. Qadoylar yaxshi. Tentga ruxsat olingan? Ha, ruxsat bor. Tentga ruxsat bor, tent taqib yuraveradi. Bemalol. Qancha qilishdi o'zi masalan? Bozorda yo uyda bir haliga jazman xaridor 8950. 8950 qilishdi, bergingiz yo'q. Qo'shib sotadi. Telefon nomer? 94lik. 177. 177? 4577. 4577 raqamni chiqaradi. Motor, muzika, karaoke ham yo joyda. Xo'p aka. 2-3ta men. Xolasi yana 2-3ta bor aka. Xo'p. 2000-yilda ishlab chiqarilgan akalar mana sprinter shxozlariga. Qo'sh balonli sprinter. Qani motorni bitta ko'rib olsak aka. Ochib olasiz aka. O'zingiz nomingizdan aka? Mashina dedamdan. Ha, o'zlaring nomlaringda. Motor rasxot yo'q. Motor rasxot yo'q. Metan yemaydi. Yo'q, yemaydi. 602 motor. 602. Metan stanoki bo'lgan ekan, tayyor. Tayyor. Qancha uzunligi aka buni? Uzunligi. Uzunligi 4 metr. 4 metr. 5 tonnadan. 5 tonnadan ortiq bo'libdi. 309 ming yurgan ekan. Mana ichkarlar. Mexanika. Konteyner. Metallari bor mana akalar. Qo'sh balon, sprinter so'raganlarga mana. Bu
Moslar yaxshi aka. Mos yaxshi. Zadiy moslar yaxshi. Zadiy moslar yaxshi mana. Tayyor metan. Resor qo'shtirilgan. Nech tonna 5 tonnaga moslanganmi endi bu aka? Ortilyapti hozir. Ha 5 tonna o'zingiz bosyapsiz. 2 ta metan qancha yuradi? 2 ta 100 talik bo'lmoq, 350 km. 350 km yuradi. Shunda ham gaz qolyapti. Qolyapti. Tent ruxsati bor. Bortent. Bortent. Nech mo so'rayapsiz aka? Motor 5 nomer qilingan. Ha, motori ham 5 nomer. 16 ming kam. 16 ming dollar kami bor. Bozor qancha qildi aka? Bozor 14700. 14700 qildi, bergingiz yo'q. Qo'shib sotamiz. Telefon nomeringiz aka? 94 lik 557 47 36 raqamiga qo'ng'iroq qilaverasizlar, hurmatli obunachilar. Narxini kelishtirib beradi. 5 tonnagacha akamiz yuk bosyapti ekan mana. Motorda rasxod yo'q, 5 nomer qilib qo'ygan. O'zingiz minib yurgan mashina. Hadovoy, padovoy, zadimos hamma yo'q joyida. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Qo'ying-a, salon ichkarisi. Mana ichkarisi. Ham kengini ekan aka. Wow. 89 yılda ishlab chiqarilgan mana. Xo'sh balonli mersakalar 207 di. Motori qanaqa endi buni? 602. Shumka bo'lgan polni. Ha. Shum izolyatsiya bo'lgan aka. Metani bor. Ha, pollik chexol. Pollik chexol ham shumka bo'lar aka. Pollik chexol bor, kon qismlarigacha ana. Mikrofonlar bor. Uzunligi qancha buni? 4 metr. 4 metr bortligi konteyner, bort pollarini ko'ringlar mana. Temir mana. Altı balon yengi ha. İki de metan. Çıxulları, pulileri. Magnetofon. Tepeleri de. Motor rasxod yok ha? Yok. Motor rasxod yok. 207 de. Kaç akıllı yapsın bunu ki? Nah. 8 mi? 8'i vermedi mi? Yok. 8 bin dolarlık bir maddekiler. Az yine variyantı varlık için ha? Nakbulge satadı. Üstüne yürürsün. Öz ne için bu soruyorsun bunu? 9 yarım ha? Telefon numar? 91'lik. 91'lik. 059. 059. 18-18. 18-18 rakamına çıkış olarak geliştirir birisi. Balonlar yiyem, yakışıyor iken. Arça balon ne oldu ha? Arça balon. Neç tonla götürer dedi bu aki? 4 tonla geç, yük götürür ha, bilmem Allah. Tent ruhsatı bu. Sen taqib yuraveradi bemalol. Xo'p, 5 ariqdiki mashina. Mashina 5 ariqdiki ekan. Mashinani ustiga ham kelishaveramizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqd pul-a? Bo'ldi aka, chiqishadi o'zlari. Mana, tayyor. 5 tonna, 4 tonna ko'taraveradi. 13 millionga sotib tash kelyapti. O, ketib turgan. 06. Mana bozor. Ben bu adamı razı kılıp biraz yapımsa hemen layıklarımı katar olamadı. Ben razı koyayım bunu. Razı kılıp şu adam mı? Şu an kolunu. Ne iş buldu yaptı? 600 lira turu verin desem turu ne yaptı? 600 dolar gel mi? 600 dolar gel turu ne yaptı başka bir gün. Kat pis gelmem kaçıramaya, layıklarımı kaçıramaya gittim. Şimdi geldi. Günlere telefon. Günlere. Bana halkı lasın mı? Ne masın halkı bir yaki? Eğitin. 600 koşu bir turayım. Parazinga boshib berisharkan 2 haftada. Nech pul deyapsiz? 11 12 deyapsiz. Qaysini? Siz qancha deyapsiz? 600 kelishilganga 600 yetmayapti. Ha. Men roziman olishga, lekin 600 ming yetmayapti. 600 dollar. 600 dollar yetmayapti. Ha. Bu kishi ham og'zi pishgan ekanda, yaxshigina kuygan ekan. Pishgani ham gapni kuygan. Og'zi suygan. Endi qatig'ini ham bu da bir çadır değil mi? Arıptan o zaman suyunu hem üflemiş yerdi. Haa.
Sınav kalıyor. Aşı uzun oğlu. Bana. Selam diyeyim. Ama hakikaten ne istiyorsun? Ya yok.